Assalomu alaykum aziz chorvachi xo'rozlari, kanalimiz obunachilari, sizlar uchun foydali videolar chiqarishda davom etamiz. Xo'sh, ko'rib turganlaringizdek, yaqinda Buxoro viloyati Jondor tumaniga buqachalar keldi. Xo'sh, o'smir buqachalarimiz 6-7 oylik bo'lgan, 5 oylikdan boshlanadi buqachalarimiz bor. Xo'sh, bular narx-navolarini hozir aytib o'tamiz. Xo'sh, sigirlarimiz ham bor. Ona bola sigir bu, bug'uz sigirlar bu, oladiganlar bo'lsa bemalol aloqaga chiqib olasizlar. Xo'sh, narxlari az do'stlar, akamiz aytishlaricha Jivoy Vesga 60 mingdan beramiz deydi. Jivoy Ves 60 mingdan. Jivoy Vesga. Xo'sh, tikayoqqa kelishamiz deydi. Tikayoqqa endi o'zlar gaplashib kelishib olaverasizlar. Asosiy akamiz aytibdi, asosan biz kreditga beramiz mollar deyapdi. Kreditga bo'lsa ham farqi yo'q desa 100 millionlik 200 millionlik kreditga o'tkazib bo'lsangiz ham bo'ladi. Farqi yo'q 30 milliongami. Xo'sh, kelishilgan narxda kreditga ham beramiz deyaptilar. Asosiy nimalari kredit ekan. Xo'sh, narxlarga Jovesga 60 mingdan tikayoqqa kelishamiz deyaptilar narxlarni. Ekranni pastiga telefon nomerlari bor, bemalol telefon qilib gaplashib bo'lsangiz ham bo'ladi. Mollarimiz xo'sh, ho'kizchalar, sigirlar, ona bola bug'uz sigirlarni ko'rib o'tirganingiz, bug'uz sigirlar 8 oylik, 7 oylik sigirlarimiz bor. Bular hammasi Qirg'izistondan o'tib kelgan. Xo'sh, buqachalarimiz shved buqachalar, angiz buqachalar bor. Sigirlarimiz shu o'zimiz jaydari, shved sigirlar hammasidan bor. Oladiganlar uchun marhamat, ekran pastiga telefon nomerlari bor. Aloqaga chiqaverasizlar. Xo'sh, uylaringiz yoqqan bo'lsa lak, yoqmasa dizlak, farqi yo'q aziz do'stlar. Faqat obuna bo'linglar iltimos. Ko'pchilik obuna bo'lmasdan tomosha qilyapti kanalimizni. Iloj bo'lsa obuna bo'linglar. Lak bosgan qo'llaringiz dard ko'rmasin, dollar ko'rsin. Shu dollarga nasib bo'lsa avtomobillar minib yuringlar, uchastkada quringlar. Hammaga rahmat, sog' bo'lasiz. Kelgusi videoda uchrashguncha.